Ketaman onamnikiga. Ket onangnikiga ye. Mandan nima yomonlik ko'rdingiz? Ust-boshingiz toza, ovqatingiz tayyor, nima qilay yana? Sal o'zingga qarab yursang o'lasanmi? Odamlarni xotinini qara, labini botoks qilib bu yoq bu yog'ini anaqalar qildiryapti eri uchun. Sanchi, kir sovunda ham cho'milasanmi? Mandakasini topolmaysiz. Nima topolmayman, shunchasi oyog'im tagida, aka gaplashaylik, nomeringiz nechi deydi, ha, samangani qilasan. Bor ket. Qarang, ketyapman lekin. E ketsang ket, e, 10 marta aytding ketaman deb. Ketamanmi? Ketaman. Asalchaki bu. Buni o'zing yasadingmi? Ha, siz uchun yasadim. Bitta ushlab ko'ray. E, nimani ushlaysiz? Materialini ushlab ko'ray, temirmi bu? Qanaqa temir bu? Elektromobil odam bu. Odamni ham elektromobili chiqdimi? Конечно, zamon rivojlanyapti. A, bitta ushlaylik. To'xtang. Elektromobil odamni ushlash uchun ko'nglini olish kerak. Ko'nglini olmasa bo'lmaydimi? Yo'q, unda anaqa qilmaydi bu. A, bo'ldi, o'zim ko'nglini olaman. Ko'nglini man olayda buni. Bo'y qo'l. Labi boteksmi deyman. To'xtang. Hali meni ko'nglimni olganingiz yo'q. Давай olaylik, nima qilish kerak? Soat olib berasiz. Cartier. Batareykalikmi chiqchiq? Tillo. Tillo? Tojikmisiz, yo'q, qaddiki. Bo'ldi, olib kelaman hozir sizga. Bu yaxshi. Nima qilyapsan sen? Tegma asalchiga. Ya funksiyasi tugaman просто. Ya funksiyasiga hali o'zim tekkanim yo'q, tegasan sen. O, men bunga Cartier soat olib kelyapman, tillo. Tillo soat olib keldingizmi, aka? Shuni shevasini o'zgartira olmaysan? Shevasi bor ekan buni. Ha, yo'q, buni iloji yo'q lekin. Ha, mayli, menga shevasi muhim emas. O'zi muhim. Bor, bor, uni tegma.